Aldatyaptilar deysizlar. Voy, ataylab qolmadim. Kiyimga mosligini qarang. Mana bu qizni lukiga mana bu mos ekan, mana bu qizni lukiga bu mos ekan. Qizlar, olinglar sizlarga. Qaranglar, qizlarjonlar, nima demoqchiman? Bu bizada соль. Соль. Пена ko'pirtirar ekan ham. Клюква, ароматный соль для ванны с пеной. Bu ham с пеной ekan. Qizlar, buni mana bittasini ochib ko'rsataman hozir bittasini sizlarga. Vannaga solasizlar, vannaga solib turib bitta cho'milsanglar, badaningizdan полный vitamin bilan boyitib beradi va odamga teringlarni yoshartirishiga ham yordam beradi. Faqat ochadigan joyi qaychi olib kelishim kerak ekan. Bitta ochib ko'rsatib beraman sizlarga va shunaqa narsalarni albatta ishlatinglar.